Aytganimizdek, sayohatni xush ko'ruvchilar diqqatiga. Efirda yana birga sayohat qilamiz ko'rsatuvi va guvoh bo'lganingizdek, Marhamat tumaniga marhamat qilib keldik mana biz ijodiy jamoamiz va bugungi ko'rsatuvimiz orqali esa Marhamat tumanidagi ziyorat qiladigan joylar, dam olish maskanlari to'g'risida sizlarga ma'lumotlarni berib o'tamiz. O'ylaymizki, sizlarga manzur bo'ladi va Marhamat tumaniga tashrif buyurib, o'zingiz guvohi bo'lishingiz va hordiq chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Hozir o'ylagan bo'lsangiz kerak, Marhamat tumani deganda birinchi galda xayolga keladigan joy. Ha, topdingiz, bu Mingtepa yodgorliklari va vodiy ichidagi vodiy deb ta'rif berishdi hozir bizga mutaxassislar va keyinchalik suhbatlarimizda ham amalga oshiriladigan ishlar to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Demak, boshladik. Yaxshilab joylashib oling va birga sayohat qilamiz ko'rsatuvini sayohat qilib biz bilan televizor orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, Hasan aka, mana ko'rsatuvimizni hozirgina boshlab oldik-da. Marhamat tumaniga marhamat qilib keldik dedik. Endi siz marhamat ko'rsatib, qayerlarga boramiz, shular to'g'risida gapirib o'tsangiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Buyuk Davon davlatini poytaxti bo'lgan qadimiy Mingtepaga. Bu joy bu o'lka juda ham qiziqarli joylarga ega. Sayohat qiladigan bo'lsak, joylarda o'zi juda ham son-sanoq ko'p. Bugungi sayohat qilinadigan joylarimiz 4 ta, agar vaqtinglar bo'lsa, kun davomida mana shu 4 ta eng qiziqarli Marhamat tumanidagi sayohatbop joylarga tashrif qilsak-da va ular haqida borib tanishtirib o'tsak. Bo'lmasa yo'lga otlansak bo'ladi. Albatta. Endi mana Hasan aka, birinchi manzilimiz ziyoratgohga keldik. Endi tushuncha bersangiz, qanaqa joy ushbu joy? Bu manzilimiz ziyoratgohlar ichida eng gavjum bo'lgan ziyoratgohlardan biri. Bu ziyoratgoh nomi Mirishkorota ziyoratgoh deyiladi. Bu ziyoratgohga asosan mahalliy xalq tomonidan juda ko'p ziyorat qilinadi va bular asosan uzoq safarga chiquvchilar yoki farzand talab bo'lgan insonlar, shular kelib mana shu yerga ziyorat qilgani kelishadi. Endi bir narsani so'ramoqchiman-da, Hasan aka, bu kabi ziyoratgohlar Marhamat tumanida nechta? Bu kabi ziyoratgohlar Marhamat tumanida aslida juda ham ko'p. Lekin Marhamat tumanida qo'nim topgan ziyoratgohlar shu aynan islom dinini, islom ma'naviyatini, ma'rifatini targ'ib qilgan insonlar, otalarimiz 7 ta, shulardan bittasi Mirishkorota hisoblanadi. Mirishkorota haqida gapiradigan bo'lsak, shu 7 aka-uka, shu 7 otani to'ng'ich hisoblanadi. Bular asosan shu yurtlarga kelib, shu islom madaniyatini, islom ma'rifatini xalqqa targ'ib qilish orqali bu da'vat qilingan. Bundan tashqari bu ziyoratgohda Mirishkorotani qabri, ramziy qabri ham mavjud. Ya'ni Mirishkorota aslida bu ovchi, dehqon inson bo'lgan va uni ma'nosi ham, Mirishkorotani ham ma'nosi bu ovchi, dehqon degan ma'noni anglatadi. Endi keling, kirsak-da, yana suhbatimizni ichkarida. Albatta, kirsak bo'ladi. Yuqorida 7 og'ayni bo'lgan dedingiz-da, bularni har birini shu kabi qabrlari bormi, ziyoratgohlari? Albatta, Marhamat tumanida shu 7 otalar deyiladi. 7 otalar qo'nim topgan joy. Bularda bittasi Mirishkorota degan bo'lsak, qolganlari ham Marhamatda. Ularda shunday xususiyatga egaki, har bitta ziyoratgohning yonida buloqlar mavjud. Ushbu buloqlar qandaydir insonga shifo bo'ladigan buloqlar hisoblanadi. Shu jumladan masalan ziyorat qilgan insonlar ziyorat qilish bilan birgalikda o'zini qandaydir dardiga shifo topib ketish xislatiga ham ega bo'ladi. Bu joyda shunday xislat borki, yana bu yerda buloq bilan birgalikda turpog'i ham borda. Bu tuproq shunday xususiyatga egaki, oyoq og'rig'i bo'lgan bemorlarga shifo bo'lishi mumkin. Bir misol aytadigan bo'lsak,
mana shu ziyoratgohda ta'mirlashda ishtirok etayotgan ustalardan birining oyog'i og'rib qolgan va shu ziyoratgohning shayxi bo'lgan inson shu tuproqda tavsiya qilgan va shu tuproqdan oyoqlariga og'riyotgan oyoqlariga surkaganlardi va o'sha oyog'i og'riqdan to'xtagan. Bunaqa misollar juda ham ko'p va bu bejiz ziyoratgoh emaski, shu kelgan inson o'zini dardiga shifo topib ketadi. Hozirda Marhamat tumanidagi Adirliklardamiz. Dengiz sathidan 1000 metrdan oshiq balandlikni tashkil etar ekan. To'g'risi, havosi shu darajada sofki, menimcha kadrlar orqali ham bu ko'rinayotgan bo'lsa kerak, menimcha maza qilib nafas olishingiz mumkin bo'ladi. Tabiatni o'ziyoq sizni marhamatga kelib, hordiq chiqarib ketishingizga undashi tabiiy. Borliqni qarang, go'zallikni qarang, bahri dilingiz ochilmay qolmaydi. Mana Hasan aka ortimizda tuyalar turibdi. Tuyalarni xayolimizga keldimi, Buyuk Ipak yo'li, karvon yodimizga tushadi-da. Endi bu ham bir tilsimdagi gapda. Endi shu haqida gapirib bersangiz, mana hozir tuyalar 30 dan ortiq tuyalar bor ekan bu yerda. Albatta, bu yer buyuk joy, qadimiy joy. O'sha Dovon davlatining poytaxti Mintepa aynan shu Buyuk Ipak yo'lida joylashganligi, Buyuk Ipak yo'lida juda ko'p karvonlar o'tganligi va karvonlar aynan tuyalardan iborat bo'lganligi bejizga tuyalar o'sha karvon Buyuk Ipak yo'lini karvonlarini aks ettirmaydi. Shu sababli ham bu yerga 30 dan oshiq ko'rib turibmiz. Tuyalar olib kelingan. Maqsad shu yerga kelgan sayyohlar tuyalardan tomosha qilib, zavqlanib va tuya sutlaridan bahramand olib, yana ham maroqli dam olib ketishlari uchun sharoitlar yaratilgan. Va buni o'zimiz ham ko'rib turibmiz hozir. Ham bu turizmni rivojlantirishda, ham insonni sog'lomlashtirishda muhim. Albatta, bu turizmga juda ham katta foydasi katta, chunki tuya har doim har joyda ham ko'rinmaydi, lekin shu marhamatda bo'lganligi bu aynan sayohatchilar uchun juda qiziqarli bo'ladi. Sog'liqli jihatdan tuya suti ajdodlarimizda juda ko'p nima qoldirilgan va aynan tuya suti ko'p shifobaxsh xususiyatga ega ekanligini biz eskitdan eshitib kelganmiz. Rahmat.